Matilda tortini original retseptini Instagramda qidirib-qidirib, oxiri dunyoning eng mashhur food blogeridan topdim. Qizlar, tayyorlanishi umuman qiyin emas ekan. Xullas, avval biskvitini tayyorlab olamiz. Uchta tuxumni shakar bilan aralashtirib olib, sut, yog' quyamiz, ketidan quruq massalarimizni solib aralashtirib olsak bo'ldi. Massamiz shunaqa quyuqroq ko'rinishga keladi va oldindan damlangan achchiqqina kofemizni quyamiz va massamizni shunaqa suyultirib olamiz va hammamizni uydan topiladigan shunaqa kosaga massamizni uchga bo'lib olib, har birini 25 daqiqadan pishirib olamiz. Qizlar, buni oddiy сковородка da pishirsanglar ham bo'ladi. Ana endi kremini tayyorlab olamiz. Shakar, sariyog', qaymoqni eritib olib, issiqligida shokolad ustidan quyib aralashtirib olsak bo'ldi. Sovuq joyda krem sekin quyilishni boshlaydi va kremimiz tayyor. Biskvitimizni pishib chiqqach, qopqog'ini olib tashlaymiz, sut bilan yaxshilab пропитка qilib olamiz va kremimizni ketma-ketlikda taxlaymiz. Qizlar, men ko'p krem surmadim va shuni bildim, to'g'ri qilgan ekanman. Umuman me'daga tegmaydi. Shunaqa og'izda eriydi, shokoladni hidlari ufurib turadi. Albatta tayyorlab ko'rib, yaqinlaringizga ulashishni unutmanglar.